Nima uchun sahar ibodat qilishlik kerak desa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hidi kelar ekanda sahar. Ibodat qilayotgan odam o'zingiz tashqariga chiqib bir qarang, sahar 3 ta turib, tepaga havoga qarang. Qanaqa rohat, qanaqa lazzat, qanaqa sakinat, taslimlik, xotirjamlik paydo bo'ladi. Endi shu vaqtida Alloh bilan bog'lanib, Allohga aytadigan gaplarimizni aytsak, inshaalloh hayotimiz juda, oxiratimiz obod. Inshaalloh ana bu Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayh qilgan nasihatlaridek, siz Allohning muhabbatini xohlasangiz, Xudo meni yaxshi ko'rsin desiz, kechasi odamlar uxlayotgan vaqtda ibodat qiling dedilar. Xudoyim hammamizga shunaqa muhabbatni Alloh nasib qilsin, ilohim. Amin. Parvardigor hammamizni ham kechalari bedor bo'lib ibodat qilishlik